Quyida sanab o'tiladigan uylarga Allohning rahmat farishtalari qadam bosmaydi. O'zingiz va xonadoningizni bu ishlardan saqlang. Zero farishtalar kirmagan uylarga barakot ham kirmaydi. Baxt saodat ham kirmaydi. Silay rahmni uzgan, qarindoshlari bilan aloqalarni tark qilgan kishining uyiga. Ota-onasiga itoat etmagan farzandning uyiga. Yetimning molini yegan kimsaning uyiga. İçide faiz yeyiladigan, faizge alingan uyga, iç saqlanayotgan uyga, Allah zikir etilmagan majlislar, Peygamber aleyhisselamga salatu salamlar aytilmaydigan yig'inlar, nafs ustunlikka chiqib, shayton hozir bo'lgan uylarga. İçide azizlarga, o'liklarga, dahrga, shamolga, xorozga, kasalliklarga va shularga o'xshash narsalarga sig'iniladigan uylarga. İçide surat, rasm va haykal bo'lgan uylarga. Allohning zikri bir chetda qolib, o'yin kulgiga ruju qo'yilgan va musiqa ohanglari taraladigan uyga. İçide qotillik yuz bergan uyga. İçide baqir-chaqir ko'p bo'ladigan, ayol kishi ustunni yiqitadigan darajada baland ovozda gapiradigan uyga. İçide spirtlik ichimlik ichiladigan va qimor o'ynaladigan uyga. İçide Allohga sherik qo'shilgan, sehr jodu qilinadigan uylarga. İçide narda o'ynaladigan uyga. Harom bo'lgan kiyimlar kiyiladigan va harom bo'lgan ashyolar hamda oltin kumush idishlar qo'llaniladigan uyga. La'natlangan kimsalarning uylari. Masalan, ichkilik ichadigan, Allohning amrlariga itoat etmaydigan, erining istagini qabul etmaydigan xotin, namozni tark etgan kishilar yashaydigan uyga. İçide yomon hidlar bo'ladigan. Masalan, piyoz, sarimsoq va shularga o'xshash o'simliklar, tamaki, chilim, nos kabi badbo'y narsalar bo'lgan uyga. Junublik holati uchun g'usl abdastasi olinmagan uyga. Ayollarning atir upalardan foydalanuvchi erkakning uyiga. Isrofgarning uyiga. Uy egalari va o'sha uyda yashovchilar gunoh ishlardan tiyilmaydigan uyga. Va oxirgisi İçide zino qilingan uylarga Allohning farishtalari kirmaydi.